Angliyaning Manchester United klubi ming urinish va chiranishlardan so'ng nihoyat Igor Sergeyev bilan shartnoma tuzishga muvaffaq bo'ldi. Yer yuzida hujumchilar qirilib ketgani sababli va nihoyat Igor Sergeyevning boshiga baxt qushi qo'ndi azizlar. Majburlab qo'ndirdik desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Ana Igorjon, mana shu yerga qo'l qo'ysangiz, shartnoma o'z kuchiga kiradi. Bu yerga qo'l qo'yasiz. Voy, bu yerga qo'yasiz. To'xta. Xolagan joyingizga qo'ying. Amalladik. Jurnalistika fakultetini menga o'xshagan bitta bezori bitirsa, bundan jamiyat katta zarar ko'rmaydi. Yoki konservatoriyani ovozi beo'xshov bitta xonanda tanish bilish qilib tugatsa ham, osmon uzilib yerga tushmaydi. Ammo toshmini pora bilan bitirgan talaba ertaga bir bemorning umriga virgul qo'yib ketishi mumkin. Yo, Instagram, mana bugun sizlar bilan prime efirda ko'rishib turibman. Okan bilan mana prime efir qo'yamiz. Okan, 2700 atmetga qo'yardim. Operatsiyangni qilibding o'zing. Uzr. O'rta vrach, xush kelibsiz, salom. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, hurmatli bemor. Hozir operatsiyani boshlaymiz. Boshlang. Qani boshladik. Ha, ilohi omin, joylar jannatim. Yaxshi insonida o'zi, yaxshi. Ey. Ha? Hali umid bor. Mana men unaqa qoz. Xalatki qiz bor. Ha, xalat, xalat. Bandalik aka bo'lib turadi. Qanaqa bandalik, e? Uzr, uzr. Bemorga narkoz bering. Ha, uzr. Aka, mana narkoz, mana zo'r. Demak, bemor narkoz holatda operatsiyani boshlaymiz. Skalpel. Skalpel do'mi? Ha, skalpel. Skalpel. Alo, ada? Ab ishga chiqurishdan so'ramaydi degandek skalpel so'rayapti-yu mendan. A bermaganmidingiz shuni, ada? Hey, hey. Nima bor? Operatsiyani telefonda gaplashibmi? Skalpel nimaligini bilmasangiz, siz qanaqa institutni bitirgansiz? Qanaqa o'qigansiz? Bizmi? Biz mana skalper, okey? Mana. Endi bolajonim, eslab qoling, mana men skalpel bo'ladi. Tampon. Ha, mana tampon, mana. Mana tampon. Baxilla. Mana baxilla. Yut. Mana. Kurchetka. Chetroq o'ting. Braching, ching. Chichi, ket, ket. Hey, hey, qayoqqa olib ketyapsiz? Buni Hindistonga borib o'zimda olib kelaman. Bu yerda qimmatga tushib ketaman men, cho'taka. Qora xolasi.